Yaxshi ko'rgan цепочка m bor. Kumush berib yubormoqchimisiz? Да. Серьёз? Да. Bu galgi o'ljamizni uchi muchi puchi chuni qiz bola variant, ya'ni Sinurni hozir sekin kelib turib mashinasini shimon qilamiz. Ozodni o'zi ham shu yerda ekan, sekin borib. Ha, съёмка qotdimi deylik. Ha, bo'ladimi? Mumkinmi? Bitta uka, tezroqmi? Ha? Tezroqmi? Tezroq. Ha, tezroq, tezroq. Faqat sizni ishim yo'q, Ivoda ham ishim yo'q. Mana shu qizni mashinasini titib tashlagani keldik. Qilib olaylik. Ko'p qilamiz, ketamiz. O'zi bor. Давай, давай. Yo, просто hozir hamma qiziqyapti-da o'ziga. Aka, mana. Qayerdan boshlaymiz? Man rulga o'tirib ola qolaman. Mashina съёмка, uy. Aka, bekor bo'pti, lekin to'xtang. Bitta savol bering. Bu yerdaligimizni qayerdan bildinglar? Menga ham qiziqda. To'g'rimi, Ibo? Ha, Ibo, bu yoqqa. Bu yoqqa, Ibo. Bu yoqqa. Voy, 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 to'xtang, to'xtang, mana shu yerda ochmanglar, iltimos. Let's go. To'xtang, aka, to'xtang. Rostdan aytaman. Falshifkan? Yo'q, qanaqa farq? Voy, aka, ogohlant. Ibo, sani bor umringni yeyman. Qarang, shunaqa detalni titasizmi hozir shunda mashinani? Voy, вообще uzoq qolasiz unda, вообще orqa ham bardak. Qiziqroq narsa chiqsa, o'shani sразу savolini beraman. Bitta pullaringiz ko'p ekan. Pullaringiz ko'p ekan. Ketdi, orqaga bitta kalla tashlaymiz. Voy. Voho! Yo, mana bular ham siznikimi? Maniki. Nimaga razmer nechi ekan? 37. 30 dan oldin ipochikka mashinasini titkilagan deydi. Hech narsa chiqmagandir mashinasidan. Yo'q, juda ham ko'p narsa chiqdi. Sizniki deb aytdi hammasini. Bu yoqqa-da. Kremlarni. Aytdim-ku, ko'p bo'pti. Boshim achib ketyapti. Hammasi makiyaj qiladigan narsa. Shuni hammasi mana shu yuzga Hammasi sig'adimi? yuzga. Ну, o'zim eng yaxshi ko'rgan narsamni berishimga to'g'ri kelyapti-da, to'g'rimi? Yaxshi ko'rgan цепочка m bor. Kumush berib yubormoqchimisiz? Да. Серьёз? Да? Bunimi? Ha? Yo'q, buni Ibo bergan. Ibo bergan. Не, Ibo yana boshqa beradi. Yo'q, Ibo bergan, berolmayman. Ketani, afendilar. Tashi, menga yoqmadi degan narsa bo'lmaydimi? Va unda hozir sizga o'zida man сразу Unaqa narsa дерзкий bo'lmaydi, aytardim, aka, olib tash qilmang, qilib yig'ishtiring degan bo'lardim. 925 probali kumush, eng yaxshi ko'rgan kumushim. Xohlasangiz o'zingiz bilan tanlaymiz. Xohlasangiz men o'zim tanlab videosini. Yo'q, men sizga ishonaman. Mana sizga ham pulga sotib olib o'tirmaysiz. Aka, og'ir ekan, aka. Ha, Mana shu yerda qo'yib olsam bo'ladimi? ha, bo'ladi. Xullas, bu o'z-o'zingizniki. Rahmat. Arzimaydi. Mana shu video 100 mingta layk yig'sa, man Sinora mashinasi секретный joyi bor, shatini ochib.